Assalomu alaykum. Full stack step by step darslarimizni 31-soni o'tgan darsimizda login funksionalini tugatgan edik. Bu darsimizda demak o'sha login ma'lumotlarini qayta tiklashni ko'ramiz. Hop, buning uchun demak mana loginda biz kirgan bo'lsak, endi dashbordda o'sha oldingi kirgan ma'lumotlarimizni tiklashimiz kerak bo'ladi. Masalan, biz local storage ga token ID ni yozib qo'ydik va user masalan page ni refresh qilgan paytda o'sha token ID ni ishlatib qolgan ma'lumotlarni serverdan qaytarib olib kelishimiz kerak. Hop, buning uchun nima qilamiz? Demak, birinchi qiladigan ishimiz auth uchun the context yaratish. Ma'lumotlar o'sha yerda turadi. Va bu har qanaqa joyda accessible bo'lishi kerak. Har qanaqa komponent bunga demak access ola bilishi kerak. Hop, expert const nima deymiz? Auth context bo'ladi. Auth context albatta create context bo'ladi. Create context ga demak type berishimiz kerak. Hozircha turibdi, type ni hozir qo'shib olamiz. Bu bilan birga provider ham export qilishimiz kerak. Export const auth context provider. yoki auth provider desak ham bo'ladi menimcha. Auth provider. Hop, bu nima oladi? Albatta children oladi. Children olgani uchun buni fc props with children qo'shib qo'yamiz. Hop. Va demak children ni kontekstga o'rab berish kerak bo'ladi. Return demak auth context.provider va children. Endi bu providerga qiymat berish kerak. Value qiymat berish kerak va biz bu kontekstdagi state ni qayerda saqlashimiz kerak. Biz uni local state da use state bilan demak state ochib o'shanda saqlaymiz. State nomini value deylik. Masalan, value set value va bu ikkalasini demak kontekstdan pastga tushirib olishimiz kerak bo'ladi. Value set value. Hop, bunga endi demak type berishimiz kerak. Bu valyuda nima saqlanadi? Keling uni API imizdan tayyor olib olaylik. Masalan, type deymiz, bu yerda token saqlanadi. Token. Hop, API imizda u demak API nima deymiz? Type of API get token yoki create token kelasi ham bir xil, adashmasam qaytish type. Hop, buni qaytish type promise bo'ladi. Uni demak promise buni avval qaytish type ni olishimiz kerak. Return type. Hop, qaytish type ni promise bo'ladi. U promise ichidagi qiymat kerak bizga. Shuning uchun awaited bilan ichidagini yechib olamiz. Mana endi tokenni qaraydigan bo'lsak, mana ID token user ID. Va mana bu state ga o'shani beramiz. Demak, token va boshlang'ich qiymatga null bersak, shunda value use state import bo'lmagan shekilli. Token or null bo'lsa kerak. Yoki token bo'lishi mumkin, bo'lmasligi mumkin.
Xo'p. Create kontekstda endi kontekstda demak faqat token emas, uni setter ham bo'lishi kerak. Demak bu ikkalasini kelinglar nima deb nomlaymiz? State pair deylik, ya'ni state getter va state setter. Demak type state pair deymiz. Bunga albatta state ni type kiradi. Va ichida nima bo'lishi kerak? Value albatta t bo'ladi. T bo'ladi, set value. Hop. Mana bu joyda set value ustiga borsak, demak type ni ko'rsatyapti. React dispatch. Demak React set state action. Va type. Demak dispatch set state action va t. Hop, state pairimiz bo'ldi. Endi uni kontekstda ishlatishimiz mumkin. State pair of type token bo'ladi. Va unga demak boshlang'ich qiymat berishimiz kerak. Boshlang'ich qiymatga demak value da null, set value da empty. Demak function bo'lsin. Hop, bu nima bo'ladi? Token or null bo'ladi. Kelinglar mana shuni qaytaravermasdan mana bu joyga qo'yaylik. Hop. Buni demak mana buni olib tashlaymiz endi va buni ham olib tashlaymiz. Bo'ldi. Hop. Demak kontekstimiz shu joyda tugadi. Endi uni dashbordda ishlatishimiz mumkin. Const auth context. Hop. Mana React 19 ni use function ishlatamiz bunga. Hop, import qilishimiz kerak buni. Kontekstni oldik. Endi demak komponentimiz mount bo'lganda use effect qilamizda. Bir marta demak faqat bir martagina ishlaydi bu. Demak const tokenni local storage dan o'qib olamiz. Local storage get item token. Hop, endi agarda tokenimiz ustiga boraylik, type nima ekan? String or null. Agar null bo'ladigan bo'lsa ishimizni tugatamiz. Demak, agar null bo'ladigan bo'lsa biz loginga jo'natib olishimiz kerak. Ya'ni token yo'q. User demak login qilish kerak bo'ladi. Uning uchun navigate ishlatishimiz kerak. Navigate ishlatishimiz uchun const navigate use navigate dan olishimiz kerak navigate functionni va navigate login deymiz. Mana shu joyda demak wait use effectni ichida ishlata olmaymiz. Uning uchun demak bitta async function yaratamiz va uni darrov call qilamiz. Bu nima bo'ldi? Immediately invoked async function bo'ldi. Faqat menimcha ESLint xato beryapti. Buni catch qilish kerak deb. Xo'p, demak token bo'lmasa
navigate qil deymiz va chiqib ket deymiz orqaga. Token topdi ham deylik. Tokenni nima qilamiz? Demak, await API ni import qilib olaylik. Get token deymiz. Get token bu joyda body kerak emas, params beramiz. ID demak token, mana token ID deylik. Farqi yo'q. Yo'q, mana bundan kelgan narsa token bo'ladi aslida. Shunda buni token ID deyotganmiz. Token ID va token ID. Xo'p, kelgan narsa token ekan. Uni demak kontekstga set qilib qo'yamiz. Auth context set value token. Xo'p, endi bu joyda kelinglar. Userning bironta ma'lumotini chiqarib qo'yaylik. Hech bo'lmaganda ID'sini chiqarib qo'ysak bo'ladi. Auth context .value bilamiz, value demak null ham bo'lishi mumkin. Shuning uchun so'roq qo'yamiz va user ID deylik. Demak, user ID ni ko'ramiz shunda. Xo'p. Bo'ldi, ishlatib ko'rishimiz kerak faqat. Yo'q, bu kontekstni demak appimizni bu kontekstga o'rashimiz kerak hali. Auth provider. Demak, auth providerga o'radik. Ana endi demak ishlatsak bo'ladi buni. Hop. npm start admin enter user ID noto'g'ri bo'lib qolibdi. Dashbordda mana buni tashlaymiz. Demak, mana user ID'miz 1 bo'ldi. Network tabni tekshirib ko'ramiz. Shunaqamikan rostdan. Payload preview mana o'zi user ID'miz 1 ekan. Demak, endi refresh bosadigan bo'lsak, mana ko'rib turganimizdek reload bo'ldi yana. Loginga jo'natavermadi. Xo'p, demak bugungi darsimiz shu yerda nihoyasiga yetdi. E'tiboringiz uchun rahmat, salomat bo'linglar.